Aziz vatandaşlar, 7 oktyabr günü Rusiyanın Vladimir vilayatida O'zbekistonlarga katta fojia bo'ldi. Temiryo'l periyezida avtobusda O'zbekistonga ketayotgan yurtdoshlarimizni poyezd urib ketdi. Shundan 16 katta odam, bitta yosh bola halok bo'ldi. Bunaqa voqealar doimo bo'lib kelyapti. Yarim yil oldin ham chegaraga chiqib kelamiz degan o'zbeklarda avtobusda halokatga uchradi. Oldingi yil ham shunaqa voqea bo'ldi. Nima uchun bunaqa ishlar bo'lyapti? Buni ildizni ko'raylikchi, nima uchun Rossiyaga kelyapti? Birinchi million o'zbeklar. Non topish uchun. Buni qanaqa yo'qotsa bo'ladi? O'zbekistonda iqtisodiy ahvoli tuzatilsa, keyin yaxshi bo'ladi. SSR parchalanganda O'zbekiston O'rta Osiyoda eng oldindagi ilg'or respublika edi. Karimov 25 yil hukmronlik qilgan yillar ichida O'zbekiston g'asayam pastga tushib ketdi. 5 million, 5.5 million o'z fuqarolari tashqarida yuribdi. Rossiya, Qozog'iston, Janubiy Koreya, hozir Amerika, Arabiston davlatlarida fojialar bo'lib turadi. Yo'lda qaytayotganda, ishlayotgan joylarda bu noiloj. Mana hozir qaytib kelgan o'liklarni kutib olayotganlardan bitta oqsoqol gapiryapti. Shu tashqarida shu yurishmasa shunaqa o'liklar bo'lmasdi deb. Sargardonlik, sarsonlik bu yomon narsa. Agar shu yoshlarga murojaat qilib aytamanki, chetlarda davlatlarga bormasin. Shu yerda o'z vataniga, o'z qishlog'iga, o'z mahallasiga ishlasin. Men shu oqsoqolning gapiga qo'shilaman. Iloji boricha O'zbekiston hukumati bizning yurtdoshlarimizga O'zbekistonda o'zida pul topib oladigan sharoitni qilib bersa, shunaqa fojialar bo'lmaydi. Yo'lda bunaqa odamlar poyezdga tushib ketmaydi. Shuning uchun men istardim shu yangi O'zbekiston hukumati shu masalaga chuqur qarash kerak. Ana hozir o'zi ikkinchi marta shunaqa fojiaga ikkinchi marta yangi prezident samolyot jo'natib, odamlarni o'ligini olib ketishga shunaqa O'zbekiston hukumati qanaqa yordam qilyapti. 25-26 yil ichida Islom Karimov biror marta na samolyot, na mashina jo'natgani yo'q o'liklarni olib kelishga. SSR davrida SSR 10 yil urushda Afg'onistonda o'lgan askarlarni soni bu o'zbeklar mana shu Rossiyada o'layotgan sonidan kamroq. Afg'onistonda o'lgan soni bir yilda O'zbekistonga shuncha o'lik kelyapti hisobda. Bu nima Rossiya 81-82 yillarda men Afg'onistonda xizmat qilganman urush davrida. 10 yil Afg'onistonda urush bo'lib, SSR qo'shinlari bunchalik o'lik soni bo'lmagan, mana O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga qaytayotgan Rossiyadagi mehnat muhojirlari o'ligi. Nima Rossiyada Afg'onistondan battar urush bo'lyaptimi? Endi qarasak, kimdir strokada tepadan yiqilib tushgan, kimdir gap talashib bir-birini pichoqlab qo'ygan. Endi agar o'zini uyida bo'lganda o'sha yerda ishlaganda shu fojialar bo'lmasdi. Men shu yangi O'zbekiston hukumatidan iltimos qilardim, iloji boricha O'zbekistonda ish joylarini ko'paytirsin. Pul Rossiyada, Rossiyada topgan pulni yarmini o'sha yerda topsa ko'pi kelmayman deyapti. Shu iqtisodiy tomonni ko'tarilsin. Albatta, yangi prezident Mirziyoyev 24 soat sutkada ishlasa ham, bir kunda, ikki kunda, bir yilda uni qilolmaydi. Shuning uchun yillar kerak. Ammo shu ishni qilish kerak. Qachongacha biz xalqimiz tashqarida tsiganlarga o'xshab, bo'mizlarga o'xshab, tashqarida vatangado bo'lib yuradi. Mana O'zbekiston prezidenti yaqinda Amerikaga borganda aytdi-yu, qaytsin bizning yurtimizga, o'zimizni ish qilsin deb. Men ham qo'shilishaman. Mana kecha biz ko'rdik, internetda O'zbekistonga harbiy samolyotda shu Vladimir viloyatida fojiada halok bo'lganlarni o'zbeklarni o'ligini olib kelishdi. O'sha yerda bitta jurnalist korrespondent aytyapti. Bular mo'may pul topaman deb mashaqa nimalar bo'ldi deb. Chet yurtlarda mo'may pul topish maqsadida oilasidan, aka-ukasi, yaqinlaridan uzoqda, vatandan yiroqda yurib, umrni sarf qilish. Oqibat diydor qimmatga tushdi. Bu fojiaga aylandi. Men bu jurnalist gapiga hech qo'shila olmayman. Bu qanaqa mo'may pul? Bu yerda bular
shu mumay degan so'zni ishlatib ham bo'lmaydi. U shu pulni topish uchun qulda ishlashyapti. U bir kunda 12 soat, 14 soatdan ishlashyapti. Vaqtnos ishlayapti. Bu oila bola chaqa boqaman deb ishlatyapti. Bu mumay pul osmondan tushayotgan yo'q. Qiyinchilik bilan olinyapti. Shuning uchun janob jurnalist gapingizni o'ylab gapiring. Bu yerda pul deb shpirvolayotgani yo'q, bu yerda mehnat muhojirlar qiyinchilik bilan topyapti. Siz aytganingizdek mumay pul degandingiz. Fursatdan foydalanib mana shu Vladimir viloyati fojiada halok bo'lganlarni oila a'zolariga, qani qarindoshlarga, yaqinlariga o'zimdan va bizni O'zbek vatandosh jamoa birlashmasidan chuqur ta'ziya izhor qilaman. Joyli jannatda bo'lsin shu pul topaman deb mana shu yerda Rossiyada bandachilik qilgan bizni yurtdoshlarimizga. Kimlargadir yashash oson, kimlarga yashash og'ir. Kimlarga non topish oson, kimlarga topish og'ir. Bolasidan, onasidan yashar uzoqda axir. Boshingiz omon bo'lsin, mehnat sevar musofir.